O'zbekistonda hech qanday bir innovatsion olam shimul g'oyalar ilgari surilgandir, lekin amalga oshmadi. Biron bir davlatni innovatsion davlatga aylantirish uchun 3-4 yil bu katastrofik miqdorda kichik va chet eldagi o'zbekistonlik investorlarning ularning ham hafsalasi bir bo'lishi mumkin. Bilasiz, reforma bo'layotgan davlat, transformativ rivojlanishni amalga oshirayotgan davlatga birinchi kiradiganlar bular opportunist. Qanday qilib O'zbekistonga kelib ishlay oladi internet bu ahvolda bo'lsa? Oldin bularni tuzatib qo'yib, sharoitlarni yaratib qo'yib, keyin chaqirgan yaxshi emasmi? Rivojlanmaydi, chunki yo'q, hech kimga qiziqib, hech kim kelmaydi, chunki rivojlanmaydi. Assalomu alaykum. Bugungi suhbatdoshim O'zbekistondan Behruz Hamzayev. Behruz Hamzayevni ko'plar biladi. Hozirgacha u o'zining World Influencers Network, ya'ni dunyo blogerlari tarmog'i loyihasi bilan yaxshi tanilgan O'zbekistonda va mashhur blogerlar O'zbekistonga aynan Behruzning loyihasi orqali kelishgan va hatto Prezident Shavkat Mirziyoyev bilan uchrashishga muvaffaq bo'lishgandi. Behruz, bu albatta sizning rezyumingizdagi yaxshi bir muvaffaqiyatli loyiha bo'lgan, lekin siz hozir mana yangi bir loyihani boshlayapsiz ekan, u tadbirkorlarga bog'liq, ya'ni butun dunyodagi o'zbekistonlik, ya'ni o'zbek muhojir tadbirkorlarni O'zbekistonga jalb qilish loyihasi ekan. Mana shu loyiha haqida oldin gaplashsak, qanday loyiha bu, nomi nima, qanday ishlaydi? Assalomu alaykum Ibrat aka. Avvalambor shu yangi platformani boshladik. Nomi World Vatandosh Accelerator. Saytimiz ham shu ismi jismiga monand, World Vatandosh Accelerator.com sayt orqali bu platformaga odamlar o'zini istagan sohadan kelib, o'zlarini bir fikrlari bilan bo'lishlari mumkin. Lekin oddan boshlaydigan bo'lsak, nimadan g'oya kelib chiqqan? Fikr nimadan kelib chiqqan? O'zim ham musofir bo'lganman. Shu chet elda o'qish vaqtiga muvaffaq bo'lganman. Chet elda ham juda ko'plab vatandoshlarimizni ko'rganman. Hozir ham juda ko'plab o'rtoqlarim, do'stlarim, o'quvchilarim chet elda o'qishadi, ishlashadi. Shu bois bir shu fikr keldiki, mana deylik, O'zbekistondan tashqarida yashab kelayotgan insonlarni o'ziga yarasha bir know-howlari bor. O'zlarining texnologiyalari bor yoki bo'lmasa o'zlari tadbirkor hamda o'zlarini qaysidir sohada bizneslari mavjud. Biz bizneslar to'g'risida gap gapirayotganimda va umuman suhbatimiz mobaynida gapirayotganimizda shu e'tibor qilardimki, biz aytayotgan fikrlar, biz aytayotgan kompaniyalar bular yoki startaplar yoki SME, ya'ni small medium enterprises, unaqa katta korxonalar to'g'risida gap ketmayapti. Biz uchun bu platforma texnologiyalar transferi. Ya'ni kim chetda o'zini raqobatdoshligini ko'rsatgan, chet elda o'zini bir foydali tarafini ko'rsatgan kompaniyalarni O'zbekistonga kirib kelishiga imkoniyat yaratib berish va zamin yaratib berishdan iborat. Qisqacha endi shuni qanday qilishingiz, bu jarayonini aytib bersangiz, bilishimcha bu 15-iyungacha ariza topshirishlari kerak g'oya egalari va shu ariza topshirilgandan keyin sizda buni maxsus komissiya ko'rib chiqadi va buni keyin sizlar hukumat idoralariga, ya'ni vazirliklarga taqdim etasizlar, shundaymi? Ibrat aka, qisqacha qilib tushuntirganda, bizda hozir shu platforma mavjud, worldvatandoshaccelerator.com degan sayt orqali, agar qanaqadir g'oyachi inson bo'ladigan bo'lsa, obdon bu ma'lumotlar bo'yicha bu saytda ko'rsatib berilgan har bir etaplarini tushuntirib, yoritib berishga harakat qilganmiz. Misol uchun g'oyasi bor, marhamat kirishadi. U application formimiz bor, ularni to'ldirishlari mumkin. Biz aynan shu emotsional bog'liqlikni istadik. Ya'ni kim chet elda yurgan o'zbekistonliklar, o'sha bekorga gapimni boshlamadimki, musofir bo'lganman deb. Chet elda baribir siz boshqa nigohlar bilan qaraysiz. Ya'ni kim O'zbekistonda bo'lib yurib, qayoqdir chetga borsangiz, xohlasangiz, xohlamasangiz har doim taqqoslaysiz. Yoki bo'lmasa o'ylaysiz, qaniydi, qanaqadir qulaylikni ko'rsangiz, qaniydi shu bizda bo'lsa, qaniydi esa biz ham shunday bo'lsa deb. Va shu platformani shu insonlar orqali biz yaratdik. Ya'ni kim chet elda u g'oyani ko'rdida, biz u yerda muammoni o'zlari berishsin deyapmiz. Ya'ni kim birinchi o'rinda ular muammoni qisqa satrda muammoni aytib o'tishlari kerak. Qaysi muammoni ular ko'rmoqdalar va o'sha muammoga ularni yechimlari qanday? Va ularni texnologiyalari bu muammoni qanday yechadi? Bu kompaniya darhaqiqat mavjudmi? Oldinda case study deymiz yoki success story deymiz. Qaysi mintaqada,
qaysi davlatda, qaysi shaharda bu narsa amalga oshirilgan. Ularni o'zlari shu case study'larni ko'rsatishlari kerak. Va yana bir qiziqarli gap aytmoqchi edimki, biz biznes startaplarini akseleratori emasmiz. Ya'niki g'oya shaklida hali tubdan pishmagan, hali o'zini ko'rsatmagan MVP'si, ya'ni minimum viable product yo'q bo'lgan g'oyalar uchun emas. Chunki biz ularni ham vaqtini ya'ni allaqachon oyoqda turgan bizneslar bo'lishi kerak. Albatta, albatta. Chunki lekin buni qanday qilmoqchisiz? Mana sizga demak, ular topshirishdi arizani, siz hukumatdagi vazirliklar bilan ularni tanishtirasiz. Ikki taraf ham bir-birini xush ko'rsa, demak, ular kelishuv tuzadi. Lekin nima uchun aynan sizga ishonishlari kerak bu g'oya egalari? Siz yaqin-yaqingacha turizm vazirining maslahatchisi edingiz, lekin hozir bilishimcha hech qanday hukumat mansabiga ega emassiz, shunday emasmi? Nima uchun bu g'oya egalari sizga ishonishlari kerak? Murat aka, o'rinli savol. Bu yo'sinda aytmoqchi bo'lgan fikrim, bu proyekt initsiatsiyasi albattaki hozirgi ishlab kelayotgan nodavlat notijorat tashkiloti hisoblanadi, Ziyo Forum nomli. Men bu Ziyo Forumda direktor muavini hamda xalqaro aloqalar boshqarma boshlig'i hisoblanaman. Ziyo Forumni qisqacha qilib aytadigan bo'lsak, Ziyo Forum yoshlar orasida ilm hamda ta'limni oldinga suradigan bir yangi nodavlat notijorat tashkiloti. Bu tashkilot Vazirlar Mahkamasi tashabbusi bilan 2019-yilning oxiri shu dekabr oyida tashkil topildi. Biz bu yo'sinda ozgincha bir bufer qatlamni egallamoqchimiz. Nimaga? Chunki davlat tashkilotlari bu nafaqat O'zbekiston, butun dunyoda davlat tashkilotlari hamda private sector deymiz, ular o'rtasida har doim bir nomuvozanatlik mavjud. To'g'rimi Ibrat aka? Har doim ham bir-birini bitta nima deydi, bir to'lqinda aloqa ketmaydi. Ularni ishlash prinsiplari har xil va ularni oldiga qo'yilgan o'zlarini maqsadlari har xilligi uchun muvozanatni saqlash juda qiyin bo'ladi. Shu bois biz har bir kelgan g'oyalarni obdon o'rganib, to'g'ri aytib o'tdingiz. Mana shu davlatda tajribam bor edi va Ziyo Forumda bunaqa tajribali insonlarimiz juda ko'p. Behruz, ko'proq vakolatni nazarda tutdim, ya'ni rasmiy vakolat. Mana sizning bu loyihangizning rasmiy vakolati bormi degan ma'noda so'radim, chunki baribir qandaydir biznes g'oyani ular amalga oshirishi uchun sizning yordamingizda baribir hukumatdagi vakolatli organlarning aralashuvi kerak bo'ladi. O'sha tarafdan so'radim. Albatta, Ibrat aka, demakkim, shu Ziyo Forumni yana bir e'tiborga nima qilardim, chorlardim. Agar ma'lumot tariqasida kirib, albatta Ziyo Forum ko'rsatgan saytiga kirib, lekin bu nohukumat tashkilot, shunday emasmi? Bu nodavlat notijorat tashkilot, lekin bu tashkilotni ta'sischisi Vazirlar Mahkamasi. Bu bir. Ikkinchidan, agar bizni shu bu fondimizda ta'sischilarini bir anaqasini ko'rib chiqsangiz, innovatsion vazirlikdan tortib, juda katta O'zbekistondagi katta korxonalar, boshqa vazirliklar ham mavjud. Demakki, biz ular bilan to'g'ridan-to'g'ri ishni amalga oshirib boramiz. Juda yaxshi bilasiz, vazirliklarni o'zining oldiga qo'yilgan juda katta talablari, juda katta vazifalari ham. Shu bois u vazifalar ichida bu loyiha qolib ketmasligi uchun biz uni shu bir saviyada olib kirishga harakat qilamiz. Oxirgi deyarli 4 yil ichida ancha har xil loyihalar bo'ldi. Masalan, aytaylik, Buyuk kelajak, maxsus innovatsiya vazirligi tuzildi. Lekin unchalik ko'p natijalarga erishilganini ko'rmayapmiz. Deyarli natijaga erishilmadi. O'zbekistonda hech qanday bir innovatsion olamshumul g'oyalar ilgari surilgandir, lekin amalga oshmadi. Buyuk kelajak ham shunga o'xshash. Qanday qilib sizning loyihangiz hozir muvaffaqiyatli bo'lishi mumkin? Ko'plarning aytishicha, men bilan suhbatlashadigan shu aynan xorijdagi, aytaylik, Londondagi moliyachi, iqtisodchi, biznesmen, o'zbekistonliklar aytishlaricha, hozir qandaydir temirni qizig'i o'tib ketdi, temir sovib qoldi. Oldingidek shijoat, odamlarda qiziqish yo'q O'zbekistonga borib biznes qilishga. Ya'ni bunga O'zbekistonning o'zidagi vaziyat, o'zidagi holat ham sababchi. Bu haqida ham hozir sizdan so'ramoqchi edim. Lekin aynan sizning loyihangiz hozir muvaffaqiyatli bo'lishiga nima ishontiryapti sizni? Biron bir davlatda reforma o'tkazish, biron bir davlatni innovatsion davlatga aylantirish uchun 3
4 yil bu katastrofik miqdorda kichiklar. Ya'ni kim juda kam vaqt 4 yil ichida hech qaysi davlat bir qanaqadir oliy darajaga yetmagan tarixda qolib ketgan eng katta bu misol bu Janubiy Koreyani misolidir. Rivojlangan davlat miqyosiga yetish uchun 27 yil ketgan ekan. Bu davlat uchun 27 yil ketgan. Va shu bois qo'yilayotgan qadamlar va oldingi ketishni tezligi men uchun muhim emas. Eng asosiysi to'xtab qolmaslik. Mayli, sekinroq qadam qo'yilik. Mayli, yuraylik, lekin inertsiya bo'ylab to'xtab qolmasligimiz kerak. Chunki shu bir qanaqadir kognitiv dissonans tushunchasi bor. Oldin bu narsa ko'p bo'lardi. Mayli, stagnatsiya bo'lsin, biz o'zimizni ushlab turaylikda, lekin borimizni yo'qotmaylik degan bir tushuncha bo'lgan. Lekin bu noto'g'ri tushuncha. Nimaga? Chunki biz to'xtab tursak, qolganlar o'sadi va o'z navbatida biz nafaqat to'xtab turamiz, biz orqaga qaytamiz. Bu narsani Behruz gap nafaqat sizda, men O'zbekistonning ichidagi ishonch yoki O'zbekistonning ichidagi xohish istakda, balki shu chet eldagi o'zbekistonlik investorlarning ularning ham hafsalasi bir bo'lishi mumkin, ularning ham ishonchi yo'qolayotgan bo'lishi mumkin. Chunki bitta loyiha ishlamasa, ikkinchisi ishlamasa va ular O'zbekistonda masalan ma'lum qonunchiliklar ularning xavfsizligini ta'minlay olmasa, shuningdek O'zbekistonda ba'zi biznes sdelkalar, bu ba'zi biznes jarayonlar hali ham noshaffof bo'lsa, ularning huquqlari bo'yicha aniq bir reglamentlar ishlab chiqilmagan bo'lsa, bunday holatda siz qanday qilib ularni ishontirmoqchisiz? Siz nima yangi narsani ularga taklif qilyapsizki, mana endi bu safar yaxshi bo'ladi, bu safar kafolati bor deya olasiz? Bu masalada bilasizmi nimani aytmoqchi edim? To'g'risini aytadigan bo'lsak, hozir bu yerda kim aybdor, kim aybsiz deyishni topishni men o'rin deb tutmayman. Bundan tashqari bu sohani men albattaki butun O'zbekiston uchun yoki qaysidir vazirliklar uchun gapirishni deb ko'rmayman, chunki bu sohani ekspert emasman. Shu bois aytadigan gaplarimni shaxsiy fikr tariqasida qabul qilishingizni so'radim va auditoriya misolida ham, lekin o'zim ham juda ko'plab shu investorlarga ham yo'l tutganman va investorlar hamda biz aytayotgan anaqalarni alohidaga bo'lishni so'rardim. Investorlar masalasida akajon, haligi O'zbekistonda ayib bor, kamchiliklar bor. Lekin kamchiliklarni tan olish bu yechimning yarmi, to'g'rimi? Kamchilik yo'q desak, demak biz yomon bo'lardik. Tan olsak, kamchiligimiz borsa, bu tan olishni nafaqat men ayta olaman. Eng katta yuqori pog'onlarda ham aytilib kelinmoqda. Bu narsani retorikani o'zingiz eshityapsiz. O'zgarganini nuqtai nazar 90 gradusga o'zgarganini siz mendan ham yaxshi bilasiz akajon. Shu bois bu test and trial deydi-yu, DevOps va naqada IT-larning sohasidagi tilida gapiradigan bo'lsa, hech qachon to'xtab qolmaydi, hech qachon zo'r proyekt bo'lmaydi. Bir narsani boshlanadi, development operation, ya'ni qilasiz, ko'rasiz, o'xshadimi? Yana yangilaysiz, yana ustiga qurib kelasiz akajon. Shu bois reformalar davom etmoqda. Ketyapti, lekin 2-3 yilda odamlar endi hech qachon ko'rmaganki bu narsani, o'shanga o'yladiki 2-3 yilda tez bo'lib ketadi, bo'lib ketmaydi, sekin bo'ladigan narsa edi bu bir. Ikkinchi miqyosda aka, bizga ham keladigan investorlarni to'g'risini aytadigan bo'lsak aka, o'zingiz ham bilasiz bu narsalarni oshkor bo'lgan ko'p hollarda ham bizga deylik yarim investorlar, haqiqiy investorlar keladigan bo'lsa, yarim akalar bu opportunistlar hamda cloud chaserlar. Ya'ni kim ularni o'zi shaffof biznes qilmaydiganlar, bilasiz, reforma bo'layotgan davlat, transformativ rivojlanishni amalga oshirayotgan davlatga birinchi kiradiganlar bular opportunist, quick cash kiradi, bir narsani tez amalga oshiradi, pulini oladi, ketadiganlar. Bu davlat, bu balo, bu vabo nafaqat O'zbekistonga ham keldi, bu har bir rivojlanayotgan davlatlarning transformatsiya nuqtasida har birini boshidan o'tgan. Har birini boshini. Bizni ham boshimizdan o'tyapti bu narsa aka. Bu bilan hamma investor yomon, biz yaxshi yoki biz yomon, ular yaxshi demoqchi emasman. Har doim ham o'zini har doyada nima deydi? O'zini tosh tarazisi bor, har bir joyda o'lchashni o'zining nuqtai nazari bor va har bir tarafni bu deylik handshake bo'lsa, ikkala tarafni ham o'ziga yarasha kamchiliklari bor va o'sha yo'sinda bu
bu umum manada. Yani ki Uzbekistan'ı bulgen trust yokligi, yok ki Uzbekistan'ı kelgen investorlar ham biznesmenlerin talafat korgenligini aytmoqchiman. Bu bir. İkinciden, bizi nuqtayi nazar akajon, biz nimaga aynan startuplar hamda small medium enterprises, kichkina narsalar to'g'risida gapiryapmiz. Nimaga? Ularni implementatsiya qilish tezroq. Ularni amalga ishini amalga oshirish tezroq. Shu bois birinchidan kichkina proyekt bo'lganligi uchun amalga oshirish tezlashadi, chunki qaror qabul qilish tezligi tez. Birinchi, ikkinchidan akajon bu proyektlar global proyektlar emas. Milliardlik proyektlar emas kim? Bilasiz o'zingiz. Har bir sohani bir o'zigacha, o'ziga yarasha bir tarafi bor, nozik taraflari bor. Lekin oyoqda turgan biznes bo'lishi kerak dedingiz-a? Oyoqda turgan, lekin nima deydi? Razmer jihatidan kichkina. Endi misol uchun men ham aka o'z davrimda korxonam bo'lgan, Uzbek Apparel degan kiyim tashkilotim bo'lgan, o'zim shirkat qilib kiyim tikardim. $350 bilan boshlaganman. Bir donadagina do'konim bo'lardi. Lekin eBay'da sotardim, Amazon'da sotardim. Chetellik seyislarim $2000'dan ko'p pul keltiradi. Va hattoki men bilan 3ta odam ishlardi xolos bu shirkatda. Shu yo'sindagi kompaniyalar to'g'risida gap ketyapti. O'zbekistonda internet tezligi bu hammaga ayon qanday muammoli narsa ekani va tezlashadi deb bir necha marta va'da qilingan bo'lsa ham tezlashmagan, hali ham juda nochor ahvolda O'zbekistondagi internet. Nima uchun mana startaplar yoki boshqa tech kompaniyalar O'zbekistonga kelishi kerak. Ya'ni o'zbeklar o'ziga yarasha yaxshi tech kompaniya bilan ishlayotgan bo'lsa chet elda aytaylikki, qanday qilib O'zbekistonga kelib ishlay oladi internet bu ahvolda bo'lsa? Oldin bularni tuzatib qo'yib, sharoitlarni yaratib qo'yib, keyin chaqirgan yaxshi emasmi? Oldin masalan indekslarda oldinga chiqib olib aytaylik, korrupsiya bo'yicha 180 davlat ichida 153-chi emas, teparoq hech bo'lmasa 100dan tepaga chiqib olib yoki aytaylik biznes qilish bo'yicha boshqa sharoitlarni yaratib, internetni tezlashtirib, keyin chaqirgan yaxshi emasmi? Hozir bir aravani otdan oldinga qo'ygandek bo'lib qolmayapsizlarmi? Ibrot aka, qaysidir ma'noda gapingizda jon bor, lekin men shuni aytmoqchi edimki, bu narsalar davom etib o'zgarib kelayotgan narsalar. Mana internetimiz tezligi kam, uni tezligini oshirish yo'li juda oson aka. Bu unaqa global haligi bu sir asror emas akajon. O'zingiz bilasiz, O'zbekistonda muammoni men sizga aytib beraman. Endi bu mana hech kimga Amerikani kashf etayotgan emasman. O'zbekistonda internetni backbone deymiz, ya'ni umurtqasi zo'r. Umurtqasi bor. O'zbekistonda internetni muammosi ko'p davlatlardagi bor muammo. Last mile problem deyiladi. Ya'ni kim? O'zbekistonda backbone o'tgan, lekin o'sha regionlargacha qishloqlargacha yetib bormaganligi. Uni yetkazib borishni ikkita usuli bor. Bittasi aka optik fiber, bu juda qimmat aka va vaqt talab qiladi. O'zingiz faraz qiling, haligi nechinchi hattoki deylik oddiy telefon liniyalarini analogiyasida qilgan bo'lsa, kam shu rivojlangan Amerikada ham o'zingiz bilasiz, ana qaysidir qismida Amerikada internet bo'lmagan, shu telefon bo'lmagan Las Vegas de o'sha rivojlanishining ham sababi shu kompaniyalar o'zlari kelishib, o'zlari tortib kelishganki, u joylar rivojlanish uchun. Ikkinchidan ke, bu texnologiyalarni avvalambor qilib olib, sharoit yaratish to'g'risidagi gapingizga qo'shilaman. Infrastruktura, infratuzilma bo'lmasa rivojlanish bo'lmaydi. Lekin akajon, bu nima deydi? Palka z dvux konsov. Ana rivojlanmaydi, chunki yo'q, hech kimga qiziqib yo'q, hech kim kelmaydi, chunki rivojlanmaydi. U bir-biriga chambarchas bog'liq narsa. Tushundim. Ya'ni kelishsa, keyin bu turtki bo'lishi mumkin demoqchisiz-da? Birinchidan turtki akajon, lekin Toshkent shahrimizda, Samarqand shahrimizda, Andijon shahrimizda va juda ko'plab shaharlarda internetimiz bor ekan. Demak, pilot loyiha nazarida agar Toshkentda bu narsani integratsiya qiladigan bo'lsak, mana hozir Andijonda bilsangiz, Media City degan katta startup katta park ochildi aka. Bu yil shu Shavkat Miromanovich birinchi bor yoshlar bilan uchrashtirilganda bu yerda shu bitta g'oya oldinga surildiki, har bir shaharda juda katta bir texnoparklar, aynan startup IT texnoparklari ochiladi degan va birinchilarini ochilishini mana Andijonda kuzatdik. Va juda katta bir trust muammosini aytdingiz, ishonish. Ishonch to'g'ri ko'p qismda balkim yo'qdir. Shu bois biz akseleratorimizni aka shu emotsional bog'liqlikka nima qilyapmiz. Ya'ni kim trust bo'lib vatanparvarona ruh bilan yo'g'rilgan demoqchimisiz? Ya'ni vatanparvarona ruhda
shunday tadbirkorlar bo'lsa, xuddi shu misolda akajon va o'zingiz bilasizmi, bu bizga gipoteza edi, shunaqa bo'lsa kerak deb o'ylagandik aslida. Lekin vaholanki shu kungacha hozir to'g'risini aytsam, Instagramim portlab ketyapti. Har kuni 10 tadan nafaqat fikrlar, odamlar akajon, komandangizga kelaylik, biz tayyormiz. Men bu g'oya zo'r ekan. Mana bitta akamiz yozdilar, Toshkentga ketdilar, Pensilvaniyada akajon, ular 20 yil yurak jarrohi bo'lib ishlagan ekanlar. O'zbekistonga qaytib keldilar-da, bexuruz siz bilan ko'rishaylik. Men ham O'zbekistonga bir yordamim, foydam tegsin degan gapni aytdilar. Aka, aynan shunaqa insonlarga. Men 10 million odam ertaga kelib O'zbekistonni shu kichkinagina akselerator orqali katta qoramiz deyishni oldimga maqsad qilib qo'ymaganman. Biz kichkina qadam qo'yaylik deyapman, lekin qo'yaylik qadamni. Faqatgina katta balandparvar va'dalar, katta-katta gaplarni aytmaylik, qilaylik. Aka, men pragmatik insonman. Men kam gapirib, ko'p qilishni o'zimga ep ko'rganman shu kungacha va shu kungacha qilgan proyektlarim, amalga oshirgan ishlarim menga balkim qaysidir joyda credibility berish imkoniga egadir. Sizning o'tmishingizga qarashsa, sizga ishonch paydo bo'lishi mumkin, lekin o'sha xavfsizlik kafolati, huquqlari ta'minlanishi kafolati deganda ko'proq davlat nazarda tutiladi va davlat buni ta'minlab bera oladimi? Nima o'zgardiki, davlat buni ta'minlab berishi mumkin deb pragmatik bir fikr yuritishi ham mumkin-da bu tadbirkorlar. Qanchalik ular vatanparvar bo'lmasin, baribir mana shu narsalar kafolatlanmagan bo'lsa, ular skeptik bo'lishga majbur bo'lishadi. Mana aytaylik, kelishdi bir g'oya bilan, siz ularni hukumat bilan kelishishiga muvaffaq bo'ldingiz va biznesni boshlashdi. Ammo aytaylik, o'xshamadi. Ulardan kimdir biznesni olib qo'ydi yoki ularning huquqlari toptaldi, ular sudga murojaat qilmoqchi bo'lsa, afsuski sudlar O'zbekistonda hozircha mulkdorlarga yordam berishi bilan tanilmagan. Sizning bu yerda keyin rolingiz qanday bo'ladi? Ular sizni ayblab qo'yishmaydimi keyin? Mana sen dallol eding, siz bizni tanishtirgandingiz, endi mana pulimni olib bering, biznesimni olib bering degan. Mana shularni o'ylaganmisiz? Ibrat aka, albatta bu narsalarni o'ylaganmiz va bu proyektni akajon 3 yil oldin, 2 yil oldin o'ylab tayyorlab qo'yganman. Bugun shu 2020 yili bu proyektni amalga oshirishimiz sababi, chunki akajon obro'ni yig'ish juda qiyin. Hozirgi kungacha balkim qanaqadir kichkina obro'yim bordi. O'zim bu obro'ni qana qilib olganligimni, u peshona terim, qonim bilan men o'zim tushunaman va bu obro'ni men yo'qotmoqchi emasman. Ya'niki bu proyektni istiqboliga ishonmaganimda edi. Bu proyekt hozirgi O'zbekistonda, hozirgi bo'layotgan o'zgarishlar, chunki gaplaringizda akajon bu retorikani misol uchun 2 yil, 3 yil oldin to'g'ri deb biladigan bo'lsak, bugun bu dogma, bu o'ylash, fikrlash prinsipi va hamda algoritmi noto'g'ri. Bu o'zgarishlar bo'layapti. Biz har kuni O'zbekistonda bu narsani sezyapmiz. Men aka davlat insoni emasman. Menga hech kim davlatni nima deydi, maqtash uchun hech kim pul bermaydi. Men hech kimni lobby qilish yoki PR qilishga nima deydi, hech kim yollamagan. Men bu proyektni darhaqiqat O'zbekistonda bo'layotgan o'zgarishlarni o'zim sezayotganligim uchun o'zim qilyapman bu narsani. Agar bu narsani imkoni bo'lmaganda qilmasdim. Akajon, o'zingiz bilasiz, yosh insonman, hali ko'proq ishlamoqchiman. Yosh nima deydi, kimdir qanaqadir mansabdor insonlarni layoqatsizligi uchun men o'zimni obro'yimni yo'qotmoqchiman. Lekin O'zbekiston bugun o'zgargan. G'oyalar haqida gapirdingiz va 20 dan ortiq g'oya keldi dedingiz. Qaysi sohalardaligini aytib bera olasizmi? Qanday g'oyalar sizni o'zingizga qaysi birlari yoqdi yoki bittasini misol qilib keltira olasizmi? Mana shu g'oya ajoyib ekan va mana shu sohada ko'p narsa qilsa bo'ladi deb imkoniyatini ko'rgan bo'lsangiz. Menga juda yoqqani agrar sohada proyektlar kelyapti. Ularning ichida bittasini to'g'risida gapirishim mumkin. Menga bu proyekt juda yoqdi va bu proyektni albatta kim amalga oshirishga qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Shu bitta ukamiz bor ekanlar, ila ukamiz, hali yoshlarimda nima qilmayman. Ular juda yaxshi proyekt qilganlar, nomi defon.uz. Ular shu chetda, adashmasam, Turkiyada o'qiganlar. Hali ham Turkiyada o'qiydilar. Ular shunaqa B2B yoki B2C platforma yaratganlar, dehqonlarni to'g'ridan-to'g'ri o'rta kashsiz o'z mahsulotlarini qayerda bo'lishlaridan qat'iy nazar sotish imkonini berish.
O'zbekistonda endi bilmayman akajon qaysi haligi qaysi joydan siz haligi bu agrikulturani bilasizmi yo'qmi? Men o'zim Vodiydanman aka. Va bilsiz Shohmardondansiz, a? Shohmardondan. Juda go'zal. Men Xorazmdanman. Agrar biroz u yerda o'zingiz bilasiz. Guruch misolida aytamiz aka, bilasiz, agar g'allachi guruch ekadigan odamdan olsangiz necha pul bo'ladi? U Urganchgacha kelib, keyin Buxorogacha kelib, keyin Toshkentgacha kelib, haligi bitta gap bor-ku. Turkistonda qo'y 1 so'm, kela 11 so'm. Xuddi shunaqa holat mavjud. Nimaga? Chunki o'rtada keraksiz transaksiyalar bor. O'rtada keraksiz odamlar bor. Nimaga? Chunki kamazi bor, o'sha olib keta oladi. Nimaga? Uni qo'lida cash puli bor, chunki biz baribir cash society'damiz. Biz hali futuresiga sotmaymiz. Bizga mayli 10 ming hozir bersin-chi, 30 ming keyin berib yoki kiydirib ketish uchun degan odamlarda shu cash society'da tug'ilganmiz. O'shanga kimdir shunchaki 10 million puli bor, pulini beradi, yo'qqa borib 30 millionga sotib, qanaqadir shu insonlar o'rta kashlarni olib tashlaydigan bu platforma. Va hozirda bilasiz, internet hamda Telegram, hamda telefonlar texnologiya unchalik qimmat emas. 100 dollardan kam bo'lgan narsaga olsangiz bo'ladi. Aka, hozir yo'llarga borsangiz har birda yosh qotda dodaxonda ham naqasi bor, telefoni bor, Telegrami bor, qanaqadir golosovoylar yuborishadi, choyxonalarni o'tkazishadi. Demakki, integratsiya bor. Ular bu naqani ishlatishni bilishadi. Va shu app orqali ular o'z mahsulotlarini dallolsiz, o'rta kashsiz, to'g'ridan-to'g'ri, balkim supermarketlarga, yo balkim haqiqiy o'rtaga shaxslarga sotish imkonini beradi. Menga bu loyiha juda yoqdi aka. Va shu loyihani integratsiya qilishni nimaga yoqdi menga? Sayt tayyor. Hamma naqasi bor, ishlaydi. Buni qiladigan ishi nima? PR. Balkin bu sohada bizga bu loyihaga hech qanaqa yordamchi kerak emas. O'zimizning PR komandamiz bor. Balkin bu insonga biz PR orqali yordam beramiz. Yoki bo'lmasa qanaqadir PR kompaniyani bog'lab qo'yamiz. Aytamiz, akalar, "Vot sizda PR kompaniya bor." Siz bular sizga pul bermaydilar, lekin umuman bo'layotgan obrot ichidan 1% sizga. Faras qiling akajon, yiliga O'zbekistonga mayli 20 ta know-how kirsin. 20 dona ko'p kirmasin, 20 dona know-how. 5 yil ichida aka 100 ta know-how kirsa, adashmasam unaqa nima deydi, yomon ish bo'lmas edi. Vaholanki bu loyihani amalga oshirish startup kosti deyarlik nol. Deyarlik nol. Biz hech qanaqa pul sarf qilmadik, hech qanaqa bir vazirlikni yoki davlat byudjetini bu narsaga sarf qilmadik. O'zimizning shijoatimiz, o'zimizning komandamiz, o'zimizning bo'lgan initsiativamizni oldinga surish yo'li bilan va agregatsiya fikrlar, insonlar, mablag'lar, yangi g'oyalarni agregatsiyasi hisobiga bu narsani integratsiyasini amalga oshirmoqchi. Katta rahmat sizga, Behruz. Katta rahmat suhbat uchun.